Mesela o'lib qolgan hayvonni o'zini tabiiy holatda nima qildirib tayyorlab boshqatdan qovurib kuydirib narsa qo'shib bosh kino narsalar qo'shib o'ziga nima beradi endi bizda o'zimizda faqat hozir bitta bor narsa kosli muka degan narsa bor keyin mesa kosli muka degan narsa borda ya'ni suyakni o'zini unqilib berishga holati bor keyin o'sha suyakdagi qolgan ma'lum bir go'shtlarni keyin suyakni ichida qolgan edik yog'larni o'zini tayyorlab berishi degan narsa borda o'sha narsa o'sha hayvonni o'zini o'limni o'ziga berishi masalasi qanaqa bu haqida ko'p savollar tushgan javoblari ham bor masalan shar'iy jihatdan nojoiz narsa chunki harom narsani iste'moli harom lekin tabiatan shunaqa harom narsa yeb yuradigan hayvon bo'lsa uni so'yishlikda fiqhni javobi bor tovuq bo'lsa 3 kun qo'y bo'lsa masalan 10 kun tuya bo'lsa 20 kun masalan bog'lab qo'yishlik. Lekin uni tayyorlashda masalan o'lgan bo'lsa, o'lgan hayvonni terisidan foydalanish joiz. Shilib olib o'zimizga foydalansak bo'ladi, oshlab. Lekin o'lgan narsani harom ekanligida iste'moli ittifoq bor, bunda ixtilof yo'q. Harom narsadan foydalanish joiz emas. Taktikini aytyapti. Retsepti beryapti. O'sha retseptlar nima? Boqishgan yoki bitta yemni mahsulotini o'sha habiblar nima o'zini retseptida o'shanaqa masalan berish kerak nima qilib beryapti. Taklif tavsiya qilaman. Menyusida bor-da, menyusida bor. Menyusida bor. Yana o'rganish kerak ekan buni qora aka. Birdan to'satdan aytish qiyinroq. Chunki bizda istihola degan narsa ham bor, shariatimizda bir narsani o'zini asliyati o'zgarsa boshqa narsaga aylanib ketadi. Vino harom, sirkaga aylanib ketsa halol bo'ladi. O'sha zahoti. Endi u harom o'zi, uni qaytib ishlab, masalan, kul qildi, tuz qildi. Eshak tuzkonga tushib ketdi-da, tuz bo'ldi. Tuz halol. U o'zi haromidan o'limtik, lekin uni boshqa narsaga aylantirishdi, tuzga aylantirishdi, yemga aylantirishdi. Buni bir tafsiloti kerak. Boshqa narsaga, istihola ya'ni boshqa narsaga o'zgarsa, hukm o'zgaradi. Ushnaqa masalasi bor. Endi aynan siz aytayotgan masalaga tegishli fatvo masalasida gap emas, yangi biz unga qodir odam emasmiz. Buni ilmiy ma'noda o'rganib chiqib, ya'ni qay darajada o'zgaradi u yemdagi masala, xususiyati nimaga o'zgaradi, nima bo'ladi u? Shularni bir o'rganib chiqish kerak ekanda, hali aytganimizdek, uni mutaxassislar bilan o'tirib gaplashish kerak. Men o'shuncha ko'p kelyapmiz, nimalarga aytamizda biz? Shunaqa go'sht masalasi, boshqa masalasida shu qolib kelyapti, halol mashinaqa arzon tushyapti desa, yaxshi yo'q, o'zimizga olib qo'ya qolinglar, o'zimizda yetishtirilgan. Chunki bizda har qishloq, masalan, mol boqarda boshqa nimalar, bunaqa narsani tushunmaydi, bunaqa biz nima qilmaydi, lekin hozir maxsus shunaqa yem tayyorlaydigan nimalar chiqyapti. Sekin sekin tayyorlayin. Olinglar, bu faqat loqisida tamom deydi. Lekin bu yoqdan olib kelingan mollar shunaqa darajada bu yerda nima qilishlik uchun? Yetishtirishlik uchun ularni o'zini retsepti bo'lsa shunaqa yetishadi. Yetishadi. Bo'lmasa bizni retseptimizda bu mol bunaqa sutlar bermaydi, bunaqa go'shtlar bermaydi. Ya'ni ilm jihatdan o'smaslikning iloji yo'q. Rivojlanish yo'li faqat ilm. Boshqa yo'l hammasi orqada qolib ketib qolamiz. Ota bobolarimiz undoq, bizda bunyodkor studiyamiz bor, boshqa gap yo'q.
O'qishimiz kerak, o'rganishimiz kerak, o'sishimiz kerak.